Urganch va Xivani bog'lovchi yo'l 2017-yilda ta'mirlangan, ammo sayyohlarni Xorazm viloyatiga tashrifi ortib borayotganligi sababli bu yo'lni faqatgina ta'mirlabgina qolmasdan Yangi O'zbekiston qiyofasiga mos va xos bo'lgan yo'l qurish bu hayotiy zarurat ekan. E'tiborli tomoni, aynan Xorazm viloyatida ilk marotaba pullik yo'l qurilishi mana shunday jadal sur'atlarda davom etmoqda. Biz ortga qaytmas islohotlarning amaliy natijasini mana shu yo'llar misolida ko'rsatishga harakat qilamiz. Xorazm viloyatida Urganch-Xiva pullik avtomobil yo'lini qurish ishlari davom etmoqda. Loyiha transport infratuzilmasini zamonaviy talablar asosida takomillashtirish, yo'lning o'tkazuvchanligini oshirish, aholiga avtomobilda qulay va yuqori tezlikda harakatlanish va harakat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan. Ayni paytda biz pullik yo'lni 22-kilometridamiz. Ob-havo sharoiti juda ham issiq bo'lishiga qaramasdan jadal ishlar olib borilmoqda. Asfaltlashtirish ishlari olib borilyapti. Umuman olganda bu yerda hattoki xalqaro tajribani ham qo'llashyapti. Turkiyalik mutaxassis ham borlar. Aynan mana shu yo'lda amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berib o'ting. Özbekistan'da yapılan ilk otoyol, pullu yol. O yüzden de burada kalitenin maksimum olması lazım. Bu yo'lning sifati eng yuqori darajada bo'lishi kerak. Shuning uchun ham bir vaqtning o'zida 4 ta asfalt yotqizish texnikasi ishlayapti. Asfalt bitta yaxlit qatlam sifatida yotkazilmoqda. Bu esa yoriqlar paydo bo'lishining oldini oladi. Maqsad yo'lning o'nlab yillar davomida mustahkam xizmat qilishi. Hozir birinchi qatlam ishlar qariyb 70% ga yakunlangan. Keyingi bosqichda maxsus kimyoviy qo'shimchalar qo'llanilgan ikkinchi qatlam yotkaziladi. Aynan shu bosqich qoplamaning sifatini yanada oshiradi. Barcha materiallar laboratoriya sinovlaridan o'tkazilib, doimiy nazorat ostida turibdi. Ikkinchi qatlamda bitum tarkibi yanada takomillashtirilib, yo'l yuzasi silliq va chidamli holatga keltiriladi. Shundan so'ng yo'l transport harakati uchun ochiladi. Bugungi kunda sifat bo'yicha hech qanday muammo yo'q. Men 45 yildan buyon aynan shu sohadaman. Afrika, Markaziy Osiyo, Gruziya, Ozarbayjon, Turkmaniston kabi davlatlarda yo'l va asfalt qurilishi loyihalarida ishtirok etganman. Hayotim shu soha bilan bog'langan. Turkiyada qo'llanilgan ko'plab yangi texnologiyalar ilk bor aynan men rahbarlik qilgan qurilish maydonlarida joriy etilgan. Yo'l qurilishi bu shunchaki asfalt yotqizish emas, balki yuzlab mutaxassislar, zamonaviy texnika va yuqori texnologiyalar uyg'unligi natijasidir. Bu yerda har bir mutaxassis o'z vazifasi uchun mas'ul. Har bir texnikani alohida operator boshqaradi. Har bir jarayonni esa mas'ul muhandislar doimiy nazorat qilib boradi. Asfalt yotkazishning har bir bosqichi texnikalarning harakati va materiallarning qo'llanilishi uzluksiz kuzatuv ostida. Ana shunday muvofiqlashtirilgan mehnat orqasida sifatli inshoot barpo etiladi. Biz prezidentingiz tomonidan qo'yilgan asosiy talab yo'llarni eng yuqori sifatda qurish vazifasini bajarishga harakat qilyapmiz. Hatto maqsadimiz Turkiyadagi yo'llardan ham sifatliroq yo'l barpo etish. Buning uchun bor bilimimiz va tajribamizni safarbar qilganmiz. O'zbekistondagi ilk pulli avtomobil yo'li loyihasida ishtirok etish men uchun ham katta sharaf. Bunday loyihani amalga oshirish taklifi tushganida mamnuniyat bilan rozi bo'ldim. Bugun qurilish ishlari reja asosida davom etmoqda va biz loyihani muvaffaqiyatli yakunlash sari yaqinlashyapmiz. Xorazmda ikki shahar Urganch va Xivani har kuni minglab insonlar bog'laydi. Kimdir ishga, kimdir o'qishga, kimdir sayyohlik maqsadida ushbu yo'ldan foydalanadi. Ammo bugungi transport oqimi bir necha yil avvalgidan butunlay farq qiladi. Bugun Urganch-Xiva pullik yo'lni 35 kilometrni har bir hududiga bormay, jadallik bilan suratlarda ishlar olib borilayotganini kuzatishimiz mumkin. Umuman olganda mana shu Urganch-Xiva pullik yo'li ishga tushirilish haqidagi yangilikni eshitganingizda qanaqa ijobiy kayfiyat his qilgansiz? Bu biz uchun qanchalik muhim deb hisoblaysiz? Urganch shahridan to Xiva shahrigacha pullik yo'lning qurilishi biz xorazmliklar uchun bu katta bir faxr tuyg'usini uyg'otadi. Nima uchun? Chunki biz ilgaridan chet mamlakatlarda bo'lgan vaqtlarimizda shu pullik yo'llarni ko'rib turib hayron bo'lib kelar edik. Mana bu Urganch-Xiva yo'li ilgaridan ham bor. Mashinalarning serqatnovligi juda ham katta tirbandliklarni olib kelmoqda. Mamlakatimiz prezidentining olib borayotgan ichki va tashqi siyosati natijasida va uning ayniqsa Xorazmga bo'lgan mehri natijasida mana ro'yobga chiqmoqda. Bu nimadan dalolat? Hozirgi vaqtda mana shu odamlarning iqtisodiy tomonidan yaxshi bo'lishi. Hozir shunaqangi qarab tursangiz her bir oilede bitta emas, ikkita, uchta mashinalar bor. Mana bu mashinalarning yurishi uchun yo'llar kerak.
Bu yo'lning qurilishida nafaqat hozirgi vaqtda qarab turibmiz, kelib ko'rib turibmiz. Turk birodarlarimiz ham mana bu yerga kelib turib maslahatlashib turibdi. Bularning hammasi mana shu yuqorida aytganimdek mamlakatimiz prezidentining Xorazmga bo'lgan mehri. 2017-yilda kapital rekonstruksiya qilingan mavjud avtomobil yo'li o'z davri uchun muhim yechim bo'lgan edi. Lekin keyingi yillarda Xorazmga tashrif buyuruvchi sayyohlar soni, avtomobil harakati va hududning iqtisodiy faolligi keskin oshdi. Endi esa mavjud yo'lning o'tkazuvchanligi zamon talabiga javob berishga qiynalmoqda. Shu nuqtai nazardan Urganch-Xiva o'rtasida zamonaviy pullik avtomobil yo'lini qurish tashabbusi oddiy yo'l qurilishi emas. Bu vaqtni iqtisod qilish, xavfsizlikni oshirish va turizm iqtisodiyotini yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan strategik qadamdir. Mana yurtimizda keyingi 10 yillikda bo'layotgan ishlarni ko'rib biz nuroniylar, faxriylar juda quvonamiz haqiqatan. Oldin bunda katta ishlarni qilishga to'g'risini aytganda imkoniyat yo'q edi respublikada. Mustaqillikning dastlabki yillarida juda yaxshi bilamiz. Barcha sohalarda uzilishlar bo'lib, juda katta qiyinchiliklarni ko'rdik. Bu kunlarga yetib kelishning o'zi bo'lmadi. Mana bugungi kunda hamma iqtisodiy mexanizm ishga tushib ketgan. Hamma soha bo'yicha. Hozirgi olib borayotgan hurmatli prezidentimizning dona siyosati, uzoqni ko'ra bilishi, xalqning manfaatini ko'zlab, shu xalq uchun qanday bo'lmasin qulay sharoit yaratib berish uchun bo'layotgan ishlardan biri bu. Sayyohlarga qanchalik yaxshi sharoit yaratib bersangiz, davlat tinch bo'lsa, uni xavfsizligi ta'minlansa, yo'l infrastrukturasi jahon talablariga javob beradigan bo'lsa, albatta sayyohlar keladi. Pullik yo'l degani hamma majbur undan yuradi degani emas. Odatda bunday loyihalarda mavjud bepul alternativ yo'l saqlanib qoladi. Shoshilayotgan haydovchi vaqt uchun haq to'laydi, boshqalar esa mavjud yo'ldan foydalanishda davom etadi. Bu esa tanlov imkoniyatlarini yaratadi. Birgina Urganch shahriga 2 trillion so'mdan ortiqroq pul sarflangan. Bu nimani anglatadi? Bu hozir to'g'risini aytgan vaqtimda Urganch shahrida, umuman viloyatimizda qurilayotgan bu yangi obyektlarni, yangi yo'llarni ko'rib turib, odam hayron bo'lib qoladi. Biz yana juda guvohimiz. Bitta maktabning qurilishi 2, 3, 4, 5 yilgacha cho'ziladi. Shifoxonalarning qurilishi yana shunaqa bo'lar edi. Xorazmliklarning eng asriy orzusi, masalan, temir yo'lni Xivani Urganchga bog'lash orzusi muhtaram prezidentimizning sharofati bilan bo'ldi. Bu juda bir katta bir voqea. Biz student vaqtlarimizda Urganchdan Toshkentga borish uchun 36 soat, keyinchalik 24-28 soatlab yurganmiz. Jaloliddin Manguberdi nomidagi tez yurar poyezdlariga ishga tushib, mana hozir harakat 7 soatga biz Urganchdan Toshkentga borishimiz mumkin. Bu qanchalik bu xorazmliklar uchun bu katta sharofatli ish, xorazmliklar uchun katta faxr. Buning uchun albatta biz yurtimiz rahbari muhtaram prezidentimizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Turizm salohiyati kuchayib bormoqda. Albatta mana shu turizm salohiyatining kuchayishiga mana shu yo'lning qurilishi o'zining katta bir hissasini qo'shadi. Tez orada mana yurtimizning 35 yillik bayrami bo'layapti. Shu bayramga shu bir sovg'a bo'ladi-da bu. Xorazmda yashayotganimizdan, o'zbek farzandi bo'lganligimizdan, O'zbekistonda yashab turib biz g'ururlanamiz. Men o'ylayman, mana bu yo'llar ko'payaveradi. Bu birinchisi. Boshlanish sal qiyinroq bo'ladi, lekin bunaqa yo'llar hali ko'p bo'ladi. Zamonaviy avtomagistralni faqat asfalt bilan baholab bo'lmaydi. Uning ortida yuzlab muhandislik yechimlar mujassam. 15 ta ko'prik, 8 ta yo'l o'tkazgich, bitta tunnel, maxsus o'tish joylari va yangi kommunikatsiyalar. Ya'ni bu yerda shunchaki yo'l qurilmayapti, balki kelgusi 10 yilliklarga xizmat qiladigan mukammal transport infratuzilmasi shakllanmoqda. Loyihaga muvofiq avtomobil yo'li har 2 yo'nalishda 2 tadan jami 4 ta harakatlanish bo'lagidan iborat bo'ladi. Har bir bo'lakning kengligi 3 metr 75 santimetr etib belgilangan. O'zbekistonda ilk marotaba faoliyat yo'lga qo'yilayotgan pullik yo'l bu 35 kilometrni har bir kilometrida alohida o'ylangan yechimlarni kuzatishimiz mumkin. E'tiborli tomoni mana shu yo'lda kuniga 20 ming avtomashinani qabul qilish imkoniyatiga ega. Bu ham logistika, turizm uchun yaxshigina
yechimlar yaratadi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ayni paytda biz 4-kilometrdamiz. Bu yerda ham 4 tasmali yo'l ikkiga ajratib ketayotganligini kuzatishimiz mumkin. Mutaxassisimizdan to'laroq ma'lumotlarni olamiz. Mana shunday yechimlar berilishida bu yerda nimalar ko'zlangan asosiy maqsad? Asosiy maqsad bu yerda Xorazm viloyatidagi ob-havo sharoitidan kelib chiqib, O'zbekistonda yangi texnologiya bu ajratuvchi tasmaga suv qochirish tizimini hozir bu yerga tajriba sifatida qurdik. Shu yo'lga tushadigan har qanday suv mana shu drenaj tizimi orqali qochiriladi va yo'lga zarar yetkazilmaydi. Har bir yig'ilgan suv yo'l ostidan drenaj tizimi orqali yer ostiga singib ketadi. Mana hozir yo'lni sifatini kuzatyapmiz. Juda ham qalin holatga keltirilgan. Mana shu jarayonlargacha qanday bosqichlarga olib o'tildi? Bunga loyiha qidiruv ishlari davomida Xorazm viloyatida yer osti suvlari juda ham yaqinligi hisobga olingan. Keyin yog'ingarchilik hammaga ma'lum, bu yo'l uchun eng katta xavf bu suvlar bo'ladi. Yer osti suvlari, yog'ingarchilik suvlari, tashqi ta'sirdagi har qanday suv yo'lni buzilishiga olib keladi. O'sha buzilmasligi uchun bu yerda loyiha qidiruv jarayonida yo'l poyini tuproq qatlamiga birinchi geotekstil qatlami to'shiladi. Geotekstildan keyin tuproqdan ko'tarma jarayoni boshlanadi. Ko'tarma jarayonidan keyin bu yo'limizning boshidan oxirigacha hamma qismi yerdan baland ko'tarma holatida qurilmoqda. Tuproqdan ko'tarilma jarayonlar tugagandan keyin ustiga yana qaytadan geotekstil qatlami to'shiladi. Buning sababi o'sha qum shag'al aralashmasi tuproqqa botib ketmasligi. Ikkinchi qatlam geotekstildan so'ng asos qurish ishlari boshlandi. Bizda asos qurish ishlari qum shag'al aralashmasini 2 qatlamda. Ya'ni birinchi 20 sm qatlam to'shab, ustiga keyin yana geosetka degan maxsus qoplama bor. O'sha qoplamaga yotqizamiz. Bu ham yo'lni sifatiga, o'sha cho'kmasligiga, yorilmasligi uchun xizmat qiladi. Qoplama to'shalganimizdan keyin ikkinchi qatlam qum shag'al aralashmasi to'shalmoqda. Undan so'ng qum shag'al aralashmasini yangi texnologiya bo'yicha, jahon standartlari bo'yicha asfalt yotqizgich mexanizmi bilan zichligini ta'minlagan holda yotqizish ishlari olib borilmoqda. Bu ham O'zbekistonda yangi texnologiya bo'lib, asfaltdan oldingi qatlam ideal, ravonligi ham, zichligi ham ideal, namligi ham ideal holatda bo'lishini ta'minlab beradi. Undan so'ng asfalt qoplama yotqizish ishlari olib borilmoqda hozir. Bu drenaj tizimi avtomobil yo'lini sinov tariqasida 10 kilometr qismida qurilmoqda. Agar o'zini sifat ko'rsatkich ishlariga javob bersa, keyingi loyihalarimizda ham bu tizimdan foydalanishimiz mumkin. Bundan tashqari yo'limizda 35 kilometr barchasida o'rtadagi ajratuvchi va ikkita chekadagi xavfsizlik metal to'sinlar quriladi. Undan tashqari yana yo'lning pastki qismiga hayvonlar, yosh bolalar kirmasligi uchun yengil konstruksiyadan metal to'sinlar bilan qoplanadi. Bundan tashqari mana Xorazm viloyatida birinchi marta avtomobil yo'lini tagidan ham, ustidan ham avtomobil o'tish uchun yo'l o'tkazgich qurildi. Bu ham alohida yechim, muhandislik yechimi hisoblanadi. Sababi pullik yo'lni yonidagi mavjud yo'llarni harakatini yana davom ettirish. Xorazm viloyatida bunaqa yechim hali bo'lmagan, birinchi marta qilindi va bunday yo'l o'tkazgichlarimiz bizda 3 ta bor. Biz bu yerda faqatgina yo'llarni ko'rmaymiz, balki bu yerda loyiha bo'yicha juda ham ko'p majmualar, muhandislik inshootlari ham bor. Keling, shularga ham ma'lumot berib o'ting. 35 kilometr davomida 15 ta ko'prik, 9 ta yo'l o'tkazgich, 9 ta yo'l o'tkazgichning bittasi tunnel shaklida va 106 ta suv o'tkazish inshootlari qurildi. 106 ta suv o'tkazgich inshootlari bilan birga hayvonlar o'tish uchun, aholi, piyodalar o'tish uchun yer osti o'tish yo'llari ham qurildi. Bu ham alohida muhandislik yechimi hisoblanadi. Sababi bu pullik yo'limiz yuqori tezlikda harakatlanadigan avtomobil yo'li. Bunga hech qanday tashqi ta'sir, ya'ni hayvonlar, piyodalar kirib ketmasligi uchun va yo'lda uzilishlar, kesishmalar bo'lmasligini ta'minlab beradi. Ishlar avgust oyining oxiriga mustaqilligimiz 35 yillik arafasida foydalanishga topshirish rejalashtirilmoqda. Ya'ni yangi 35 kilometr yo'l barpo qilinmoqda. Urganch-Xiva pullik yo'li bu oddiy yo'l emas. Bu yangi O'zbekiston taraqqiyotida vaqtning eng qimmat resurs sifatida qadrlanishga qaratilgan infratuzilmaviy yechimdir. Xorazm viloyati turizm imkoniyatlari ishga solingan hududlardan biri hisoblanadi. Aynan raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2025-yilning o'zida Xorazm viloyatiga 2 million nafar xorijiy sayyohlar tashrif buyurgan. Aynan mana shu pullik yo'l bugun faqatgina logistika va transport infratuzilmasi uchun emas, balki hattoki turizm uchun ham muhim loyihalardan biri hisoblanadi. E'tiborli tomoni, biz hozir oxirgi nuqtalarga yetib kelyapmiz. Bu yerda Xiva vokzal bevosita joylashgan. Xivaliksiz mana shunday pullik yo'lni amaliyotga joriy etilishi sizni qanchalik xursand qilyapti mana shu yangilik? Shukur qilishimiz kerak. Xivamizga kelayotgan xorijiy turistlar uchun, sayyohlar uchun ham ahamiyati katta. Chunki deganda tirbandligi bor,
Xivadan Urganchga keladilar ishga, Urganchdan Xivaga boradilar, yana sayyohlarning mashinalari kuni kelganda 3 soat 4 soatlab yo'lda vaqtini yo'qotadilar. Bugungi kunda har bir odam vaqtdan yutishi kerak. Shuning uchun men aytmoqchiman, mana shu turizm deb gap boshladingiz, turizm Xivamizda keyingi 10 yillarda shunday bir rivojlanib ketdi. Buni bir og'zim gap bilan ifodalab bo'lmaydi. 2025-yilning o'zida 2 milliondan ziyod turist kelgan. Bütün O'zbekiston xalqina buni qancha foydasi bor. Endi turistga xizmat qilish uchun ko'p narsa talab qiladi. Birinchidan transport. Chiroyli yo'l bo'lsa, shu chiroyli yo'li bor davlatni hamma narsasi yaxshi deb bilasiz. Chunki eğer yo'l yaxshi bo'lmasa, chatay bo'lsa, boshqa narsasini xabar bo'lmaydi. Prezidentimizga ming rahmat. Bir vaqtning ichida ham transport yuradigan yo'l, ham temir yo'l, hem havo yo'llarini, uchisini yo'lini bir getirib, Urganchga kelib tushgan mehmonmi kim bo'lishidan qat'iy nazar uzoqi 7 soatda Toshkentdan Urganchga kelsa, Urganchdan bu yerga 7 minut, 8 minut arasida mo'ljaliga yetadi. Keyingi 10 yilning ichida qilingan ishlarni aytib beradigan bo'lsam, mehmonxonalarni tashkil qilinishi, ishonxonalarning obod bo'lishi, yo'llarni tuzatilishi, Jaloliddin Manguberdining masalan haykalini qurilishi. Buni gap bilan gaplab bo'lmaydi. Men hozir yana shukrona qilib aytaman, mana shu yashab turgan kunimizga 75 yoshimga kirdim. Shu 75 yil davomida keyingi bir 10 yildan oldingisini hisobladigan bo'lsak, kunimiz dalada o'tdi, kunimiz paxtada o'tdi, kunimiz o'toqda o'tdi. Ne maktablarda o'qish bo'ldi, ne o'quvchilarni savoda ochdi. Ana shulardan qutulganimiz uchun prezidentimize ming tashakkur aytaman. Yo'lning 10-kilometrida joylashgan tunnel loyihaning eng muhim muhandislik inshootlaridan biri hisoblanadi. Tunnelning balandligi 6 metr, uzunligi 51 metr bo'lib, sutkasiga 5000 tagacha avtotransport vositasini xavfsiz va uzluksiz o'tkazish quvvatiga ega. Mazkur inshoot Urganch va Qo'shko'pir tumanlarini o'zaro bog'lash, transport harakatlarini uzluksizligini ta'minlash hamda yo'l o'tkazuvchanligini oshirish maqsadida barpo etilmoqda. Tunnel orqali transport oqimlari turli sathlarda harakatlanishi ta'minlanadi. Bu esa chorrahalarda tirbandliklarni kamaytirish va harakat xavfsizligini yanada oshirishga xizmat qiladi. Pullik yo'lni yo'l o'tkazgich qismida turibmiz. Bu yerda ham ishlar juda ham qizg'in olib borilmoqda. Deyarli ishlar yakunlanib qolgan. Umuman olganda, biz mana shu loyiha doirasidagi ishlarga ahamiyat qaratadigan bo'lsak, qaysi hududlarda qanaqa yechimlar berilayotganligini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda ushbu pullik yo'lda jami 6 ta yo'l o'tkazgich mavjud bo'lib, ulardan 2 tasi Urganch tuman hududida, bittasi Qo'shko'pir tuman hududida va 3 tasi Xiva tuman hududida joylashgan. Yo'l o'tkazgichlarning vazifasi tezlikni me'yordan ortiq harakatlanish uchun transportlarga qulaylik yaratib beradi va yo'l 35 km hududni kesib o'tishga yordam beradi va bu yerda svetofor bo'lmaydi. Aynan pullik yo'l qayerdan boshlanib va qanday harakatdan biz Xivagacha yetib olishimiz mumkin? Mana shu yo'lni ham tushuntirib beting. Pullik yo'limiz hozirgi kunda Urganch shahar hududidan boshlanadi. Urganch tuman hududini kesib o'tadi, Qo'shko'pir tuman va Xiva tuman hududidan o'tib Xiva shahariga borib to'xtaydi. Qanchalik o'zi pullik yo'l bizni Xorazm viloyati ahli uchun kerak edi deb hisoblaysiz? Oldinlari Xiva Urganch yo'nalishi bo'yicha 1 soatda yetib boradigan bo'lsak, agar bu yo'l qurib bitkazilsa, 20 minut vaqtda Xivaga yetib borishimizga sharoitlar yaratilgan bo'ladi. Bu nafaqat yo'l infratuzilmasining yangi bosqichi, balki Xorazm viloyatida transport kommunikatsiyalarini zamonaviy talablar asosida rivojlantirishga xizmat qilayotgan muhim strategik obyektdir. Menimcha, hozir butun O'zbekistonni qurilish maydoni sifatida ko'rsak bo'ladi. Bütün qishloq, shaharlarimiz, hamma posyolkalarimiz obodonlashtirib, infratuzilmalar yangilanmoqda, yangidan yo'llar qurilmoqda. Shu jumladan Xiva shahrini olsak, 26 gektar maydonda yangidan Ardaxiva majmuasi tashkil bo'ldi. Jaloliddin Manguberdi nomli tezyurar elektropoyezdimiz keldi. Xivada turizmni rivojlantirish bo'yicha prezidentimiz qabul qilgan qarorlar asosida temir yo'ldan tashqari 120 ming dollarlik jahon talablariga javob beradigan yo'l bunyod etilmoqda. Buni tashkil etishdan maqsad birinchidan harakat xavfsizligini ta'minlash. Tezlik kelib ketish oson bo'ladi. Urganch Xivadan 2030-yillarda prezidentimiz bizlarga vazifa qilib qo'ygan Xivaga keladigan turistlarning sonini 20 millionga chiqaramiz. Oldin bunaqa sharoitlar, imkoniyatlar yo'q edi. Prezidentimizga rahmat, jon kuydirib, oqshom kunduz xalqimizning farovonligi uchun dono siyosat olib bordilar. Bizlar nuroniylar şu oddiy xalqning ichida yuribmiz, oddiy xalqimiz ham hammasi prezidentimizdan mamnun.
Shuningdek, ushbu yo'lda boshqa avtomobil yo'llari va temir yo'l bilan bir sathda kesishma va chorrahalar bo'lmasligi uchun 8 ta joyda yo'l o'tkazish qurilishi ishlari reja asosida davom etmoqda. Ushbu yo'l o'tkazgichlarning 4 tasi Rossiya Federatsiyasining yetakchi kompaniyalari bilan hamkorlikda zamonaviy metall konstruksiyali tipda qurilmoqda. Loyiha bo'yicha pullik yo'lda metall konstruksiyali ko'priklar soni 4 dan tashkil qiladi. Aynan mana shu ko'prik Yangiariq va Xivani bog'laydi. E'tiborli tomoni, mana shu ko'prikda harakatlanish asnosida oddiy yo'lda harakatlanuvchi yo'lovchilarga ham ko'plab imkoniyatlar yaratiladi. Расскажите, пожалуйста, об этом проекте. Ну, проект платная автодорога Хорезм-Ургенч. Urganch-Xiva pullik yo'lida yangi tajriba. Ushbu avtomobil yo'lida Xorazm uchun mutlaqo yangi hisoblangan metall konstruksiyali yo'l o'tkazgichlar qo'llanilmoqda. Loyiha doirasida jami 4 ta shunday yo'l o'tkazgich barpo etiladi. Uning harakat qismi kengligi 14,7 metrni tashkil etadi. Bu esa transport oqimini erkin tashkil etish imkonini beradi. Loyiha quvvatiga ko'ra ushbu inshoot bir sutkada 10 mingtagacha avtomobil harakatini qabul qilish imkoniyatiga ega. Metall konstruksiyalarning asosiy afzalliklari ularning yengilligi, tez montaj qilinishi va qurilish muddatini qisqartirishidir. Temir beton konstruksiyalarga nisbatan metall yechimlar qurilish jarayonini ancha samarali qiladi. Yana bir muhim jihati shundaki, transport harakati metall konstruksiya asosida tashkil etiladi. Bu montaj ishlarini tezlashtirib, inshootni qisqa muddatda foydalanishga topshirish imkonini beradi. Loyihaning muhandislik yechimlari xalqaro tajriba asosida ishlab chiqilgan bo'lib, konstruksiyalar yuqori sifat standartlari asosida tayyorlanmoqda. Bu esa yo'lning uzoq muddat xavfsiz va ishonchli xizmat qilishini ta'minlaydi. Ну, все изготавливается руками Узбекистана. Ahamiyatli tomoni, mazkur yo'nalishdagi ijobiy o'zgarishlar mahalliy aholi bilan bir qatorda xorijlik mehmonlarga ham manzur bo'lmoqda. Yep, I mean I'm from Hong Kong. Yeah, so actually I just get my vacation to come here. At the beginning, Men Gonkongdan kelganman. Ta'tilni aynan O'zbekistonda o'tkazishga qaror qildim. Rostini aytsam, safardan oldin aniq rejam ham yo'q edi. Internet orqali mamlakat haqida ma'lumot oldim va uning juda go'zal ekanini ko'rdim. Shundan keyin chipta olib bu yerga keldim. Avvalga ko'pchilik sayyohlar kabi transport masalasidan biroz xavotirda edim, chunki safar oldidan katta tayyorgarlik qilmaganman. Ammo bu yerga kelgach fikrim butunlay o'zgardi. Menimcha, O'zbekistonda transport tizimi juda qulay tashkil etilgan. Shaharlar o'rtasida tez yurar poyezdlar orqali bemalol safar qilish mumkin va chipta topish ham unchalik qiyin emas. Agar poyezd chiptasi bo'lmasa ham, taksi, avtomobilni ijaraga olish yoki boshqa transport turlaridan foydalanish imkoni bor. Shaharlarning o'zida ham harakatlanish juda oson. Ko'plab joylarga piyoda yetib borish mumkin. Jamoat transport ham yaxshi ishlaydi. Shuning uchun transport borasida xavotirlanishga hojat yo'q. Men Samarqand, Buxoro va Xiva kabi shaharlarga safar qildim. Bu safarlar davomida poyezd, taksi va boshqa transport xizmatlaridan foydalandim. Hammasi qulay va yaxshi tashkil etilgan. O'zbekistonga kelmoqchi bo'lgan sayyohlarga aytardimki, ikkilanmang. Bu yerda sayohat qilish oson. Odamlar mehmondo'st va mamlakat juda chiroyli. Bu yerga keling va safardan zavq oling. Okay, and then from Turkmenistan and then come here. So in between I relied on the cab as well. Urganch va Xiva shaharlari o'rtasidagi transport qatnovini tashkil etish imkoniyatlarini kengayishi, harakat xavfsizligini ta'minlash hamda yo'l infratuzilmasini zamonaviy talablar asosida rivojlantirishga xizmat qilishi nazarda tutilgan mazkur yo'l bugun Xorazmga tashrif buyuruvchi barchaga manzur bo'layotgan alohida loyiha deya e'tirof etilmoqda. Kinostudiya Uzbekfilm. Biz Toshkentdan O'zbekfilm kinostudiyasi vakillari sifatida Xivada tez-tez ishlaymiz. Bu yerda tarixiy muhit va betakror me'moriy obidalar kino suratga olish uchun juda noyob lokatsiyalar hisoblanadi. Albatta, avvallari transport masalasida ma'lum qiyinchiliklar bo'lardi. Masofa uzoqligi sababli qatnov ko'p vaqt olar edi. Ammo bugun vaziyat ancha yaxshilandi. Tezyurar temir yo'l qatnovining yo'lga qo'yilishi, aviaqatnovlar va transport infratuzilmasining rivojlanishi Xivaga yetib kelishni ancha yengillashtirdi. Yana bir ijobiy o'zgarish sayyohlar va mehmonlar uchun tashkil etilgan elektromobillar xizmati. Ular mehmonxonalardan tarixiy shahargacha qulay transport vazifasini bajarmoqda. Bu nafaqat turistlar, balki kino ijodkorlar uchun ham katta yengillik yaratyapti. Infratuzilmadagi yana bir muhim yangilik muhandislik kommunikatsiyalarning yaxshilanganidir. Xususan, suv ta'minotining barqarorlashgani tasvirga olish ishlari va mehmonlarga xizmat ko'rsatish sifatiga ijobiy ta'sir ko'rsatdi.
ko'rsatmoqda. Shu bilan birga mehmonxonalar soni ortib borayotgani quvonarli. Bu sohaga xususiy tadbirkorlar va mahalliy rahbariyat tomonidan katta e'tibor qaratilmoqda. Albatta, xizmat ko'rsatish madaniyati va servis sifatini yanada takomillashtirish imkoniyatlari ham mavjud. Meni eng ko'p hayratga solgan jihatlardan biri Xiva yoshlarining chet tillarni yaxshi bilishidir. Turizm sohasida faoliyat yuritayotganlar orasida ingliz, nemis va fransuz tillarini puxta o'zlashtirgan yoshlar ko'p. Bu esa shaharning xalqaro turizm markazi sifatida tobora rivojlanayotganini ko'rsatadi. Umuman olganda, Xivada yaratilayotgan sharoitlar ham kino sanoati, ham turizm uchun yangi imkoniyatlarni ochmoqda. Katta loyihalardan yana biri pullik yo'l. Ha, yo'l pullik bo'ladi, ammo eng muhimi, u tezyurar magistral hisoblanadi. Bu esa transport harakatidagi ko'plab muammolarni bartaraf etadi. Bugun oddiy transport vositalarida manzilga yetib borish ancha vaqt talab qiladi. Tezyurar pulli yo'l esa safar vaqtini sezilarli darajada qisqartiradi. Bu nafaqat sayyohlar, balki mahalliy aholi, tadbirkorlar va biz kabi ijodkorlar uchun ham katta qulaylik yaratadi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan bunday o'zgarishlardan faxrlanaman. Ayniqsa, kino sohasi va turizm uchun muhim bo'lgan hududlarda infratuzilmaning rivojlanayotganini ko'rish bizga yangi imkoniyatlar ochadi. Так что я только рад вот этим изменениям. Xiva shahrida sayyohlik imkoniyatlarini oshirish uchun amalga oshirilayotgan yangi loyihalar har bir tashrif buyuruvchiga manzur bo'lmoqda. Biz Qozog'iston Respublikasidan qo'noq bo'lib Xiva qalayotgan keldik. Xiva juda ham chiroyli ekan. Birinchi ret kelamiz. Xiva qalasi o'ta tomosha, muzey kuchli ekan. Unadi bizga. Vokzalning qasida platniy yo'llar ochilib ekan. Tez yetasin. Әрі условиялары бар. Біз осы Xiva қаласына енді вокзал жағына ақылы жолмен келуге тырысамыз. Turkmenistandan keldik mehmonga. O'zgarish yaxshi. 40 minutga keldik-da biz ataxta shu Urganchdan. Azanda shu yo'l qursa 15 minutga kelsa bo'ladi. Turistlarga yaxshi bo'ladi-da shu yo'lga qursa. Davlatimiz rahbari tashabbuslari bilan ilk marotaba Xorazmda amalga oshirilayotgan mazkur loyiha transport infratuzilmasida yangi davrni boshlab berishiga ishonamiz.